Ishlayapsizlarmi? Yaxshi. Assalomu alaykum. Boshliq, yaxshimisiz? Ha, shu cho'pamiz. Qo'yamizmi deb. Assalomu alaykum. Ana bu keyingi oyligi avansi. Aha. Buni bir kunda ishlatib, yana menga pul deb kelmanglar. Tushundinglarmi? Plastik faqat. Yetkazinglar buni. Tamam. Uy ro'zg'or, kartochka, piyoz. Mana qaranglar. Shu taroqlar kelmayaptimi? Nima? Umuman ichmaymiz biz. Non. Ko'zlariga qaranglar. Tutsam, lekin Mana qarang, buni hozir birinchi ochrat maydalaymiz. Mana qarang, bugun bir raso ochamizmi? Ochib. Ha? O'zimizdan ketib yuboraylik. Ketib yuboraylik. Go'shtlik bir burger aytamiz, ha? Ha. Kartoshka frila bilan. Vah, vah, Sovuslar vah, bilan. vah. Butun ham harom ochamizmi? Nima qilamiz? Sirni sharik aytamiz. Ha? Shu kun topgan pulingni shu kun yeb ichmaysan-ku. Hammasini. Oh, hay bir yegim kelibdi. Lekin to'g'ri aytasan. Ha. Har kun ham pul topmaymiz. Ha. Odam bir marta keladi hayotga. Yeb ichib qolish kerak, to'g'rimi? Butun ham odamgarchilikdan qochib, bir kolacha bilan ichmaymizmi? Kolachani kimdan qo'yishasan? Ya? Hayır. Ertani o'ylash kerak. 3 kundan keyin bu pul tugaydi, tamom. Kuchugida yurasan xor bo'lib. Biron kishi yordam bermaydi. Ha, hozir borku hay pul. Ya uni o'rniga pivachani olib, ha? Anaqa gapimiz bor. Raks eder herkes bu güzel gece. Burada var şov.